Xalqimizda maqollar juda ham ko'p. Ulardan eng zo'ri otang bozor, onang bozor deyshadi. Shunday ekan, hay yo'q televizion o'yinning ijodkorlari yurtimizdagi eng go'zal bozorlardan biri Eko bozorga bordik. Tomosha qiling. Ismim Dilfuza. Shu yerda bozorda ishlaysiz. Men shu yerda bozorda ishlayman, banan sotaman. Xo'sh, boshladik. Bir kunda bir karobka banan sota olasizmi? Sota olaman. Eng ko'p necha karobka sotgansiz? 10 ta. Bir kunda ya? Voy, yutqizdingiz. Yutqizdingiz. Men Usmonova Noiba. Siz shu yerda savdo qilasiz? Savdo qilaman. Boshladik. Siz ham banan sotasizmi? Yutqizdingiz. Yo'q, men siz hali savol beryapsiz deb o'ylamadim. Boshladik-ku. Bo'pti, xo'p, mana sizga sitga boshqatdan. Boshladik. Necha yildan beri savdoda ishlaysiz? 10 yildan beri. 10 yildan beri faqat oziq-ovqat savdosimi yoki kiyim-kechakda ham ishlaganmisiz? Yo'q, faqat oziq-ovqat. Yutqizdingiz. Yo'q, deb o'rib yutqizdingiz. Gulzira. Sam shu yerda savdo qilasiz. Savdo qilaman. Demak, boshladik. Siz nima sotasiz? Olma. Qanaqa olmalar? Har xil olmalar. Yo'q. Turli otlari bo'ladi, hammasini yoqdan bilasizmi? Bilaman. Qanaqa olmalar bor? Golden, Semranke. Eng zo'r ketadigan olchani Golden bo'lsa kerak. Golden yaxshi ketadi. O'zimizdan pishganmi yo'q, olib kelyapti bu ham? Chetdan kelyapti. Chetdan o'zimizdan. Vodiydan, vodiydan. Ha, vodiy. Vodiy chet emas-ku. Endi chetni bo'ylab qolmanda. Ha. Shaharga endi vodiydan kelyapti. Vodiydan kirib kelyapti. Bir kunda necha tonna sota olasiz yoki kilo sotasiz? Yo'q, bir kunda tonna sotmaymiz. Yo'q, tonna sotmaymiz. Ana. Yutqizdingiz. Gulbahira. Gulbahira. Boshladik. Siz ham shu bozorda savdo bilan shug'ullanasiz. Savdodamiz mana. Necha yildan beri shu savdoda shug'ullanasiz? Yil emas. 3-4 oy bo'ldi. 3-4 oy. Undan oldin nima ish qilardingiz? Bozorda. Qaysi bozorda? Oshxonada yordamchi. Power pomoshnitsa. Ha, ovqat qilish bilasizmi o'zi? Albatta. Necha xil ovqatni bilasiz? Milliy taomlarni hammasini. Hammasini, xamir yoyib. Deyarli, deyarli. Xamir yoyib xonim mant qilish ham bilasizmi? Albatta. Somsani ham. Boplaymiz. Norinnichi? Qo'ldan keladi. Ya, uni deyarli hammasini bilar ekansiz-ku? Albatta. Hali ovqat qilishdan oldin qozonga birinchi bo'lib nima solinadi? Nazar solinadi. Ha, bunaqa savollarni ham javobini bilasiz-ku? Bilamiz. O'qiyamiz o'tib ketdi ovqat qilishga. Onam o'rgatgan. Ha, uyda oyisi o'rgatganlar. Albatta. Qaysi kollej yoki litseyni bitirgansiz? Chirchiq shahar texnika kasb hunar kollejini bitirganman. Qaysi fakultetni? Yong'in xavfsizlik xizmati va signalizatsiya tizimi. Vox, ishga kirsangiz bo'lmaydi pashaniga o't o'chirishga. Kirsa bo'ladi. O'shani harakatida yuramiz. Ha, hozir prikaz chiqish kerak. Ha, hujjatlarni topshirgansiz. Prikaz chiqsa? Yutqizdingiz, bildingizmi? Deb qo'ydingiz. Tushmadim. Deb qo'ydingiz, bildingizmi? Bildim. Endi? Yutqizib qo'ydingiz. Ha yoki yo'q degan savol unaqa javob bo'lmadi-ku. Mana yutqizib turibsiz, ha yoki yo'q deb yana qo'shimcha aytib berasiz. Yutqizdingiz. Bahodir. Bahodir. Boshladik. Necha yildan beri savdodasiz? 1 yildan beri. 1 yil. Undan oldin nima ish qilardingiz? Undan asalarichilik bilan shug'ullangan. Asalari boqqanmisiz? Men boqqanman. Voy, men boqqanman deb qo'ydingiz. Kallani yaxshilab ishlatish kerak, kallani. Men Shodmonova Charoz. Boshladik. Siz ham banan sotasiz. Hozircha. Hozircha. Undan oldin nima ish qilgansiz o'zi? Undan oldin meditsina sohasida ishlaganman. Ha, meditsina bo'lganmisiz, shu doktormi, xirurg, pediatr? Yo'q, hamshira. Voy, yutqizdingiz. Yo'q, hamshira. Ha, shu yo'lda aytmasa turib hamshira bo'lganman desangiz bo'lardi. Yutqizdingiz. Aziz tomoshabinlar, ekraningizdagi Telegram bot manziliga bemalol yozib yuborishingiz mumkin. Agar sizning ishxonangiz yoki oshxonangiz yoki to'yxonangiz ha yoki yo'q televizion o'yinda g'olib chiqaman deysa, murojaat qiling. Nasib etsa borib, sizlar bilan mana shu o'yinda o'ynaymiz. Biz Eko bozordagi sayohatimizni davom ettiramiz. Ismim Najmiddin. Hop, Najmiddin, boshladik. Najmiddin, savdo qilishdan oldin qatti ishlagansiz shu bozorga. Bu ochilgandan beri shu bozordasiz. Yutqizdingiz. Yutqizib oldingiz. Ha, ha, deb oldingiz. Yutqizdingiz. Men O'g'loy ism. O'g'loy ismingiz. Boshladik. Oilada nechta qizsizlar? 3 ta. 3 ta qiz. Nechta o'g'il? O'g'il yo'q. Voy, yutqizib qo'ydingiz. Voy. Yutqizdingiz. Sanobar.
Sanobarxon. Demak siz shu yerda sotuvchi bo'lishingiz. Sotuvchi ishlayman. Boshladik. Sanobarxon, to'g'risi aytdi, shu o'zingiz sotayotgan narsalardan o'zingiz ham xarid qilasizmi? Albatta o'zim ham xarid qilaman. Mana kiyib olgan kiyimim o'zimizdan. Endi bu ishga kiyib olgansiz, deysiz? Yo'q, bizga mana shunaqa forma ham berilgan. Yo'q, bizga bunaqa forma ham berilgan deysiz. Ha, chalg'itar ekansiz deb. O'z olsa ketadi, zo'r. Madina. Madinaxon, boshladik. Bu yerda kichkina bolalarni addiladamisiz siz deyman. Albatta. Jiyampiyalarga xarid qilib turasizmi o'zingiz? Bir-bir. Nimaga qiziqasiz o'zi? Pishiriqqa. Pishirishganmi? Voy. Mani ismim Hasanov Husan. Hasanov Husan. Originalmi? Boshladik. Hasanov Husan. Hasanov Hasan ham bo'lsa kerak. Hasanov Hasan yo'qdek. Yutqizdi. Voy. Yo'q dedi, deydi. Oxir deydimi uni? O oxirda boshqa farqi yo'q. Yo'q bo'ldingmi? Boshqatdan o'ynaymiz. Boshqatdan bo'lmaydi, bo'ldi o'zi. Bitta bo'ladi yaxshi narsa. Yutqizdim. Bo'ldi. Yutqizdingiz. Harshev Husan, Samarqanddan. Samarqanddan. Bo'ldi. Boshladik. Shu hamma narsani o'zingiz yetishtirganmisizlar? Ha. Rahmat. Yana bir marta qaytaraman. Kallani ishlatish kerak. Kallani. Sharopov Elmiddin. Xo'sh, boshladik. Boshladik. Nechi xil ziravor sotasiz? 31 xil. Hammasini yoqdan bilasizmi? Hammasini bilamiz aka. Ja bilmasangiz kerak. Yo, bilamiz, nima siz? Yutqizdingiz, yo, bilamiz biz. Yo, bilamiz ya, aytaman-ku. Ha, yo, bilamiz deb qo'ydingiz-da. Ha, ha, bo'ldi, yo. Yutqizdingiz. Nodirman aka, Nodir. Nodir. Bo'ldi. Boshladik. Nodir, siz nechi xil ziravor sotasiz? 25 xil bo'lsa kerak. 30 xil, 25 xil. Nimaga? Anig'ini bilmaysizmi? Anig'i 30 xilda. 30 xil. Hammasini yoddan bilasizmi siz ham? Bilamiz aka. Bilmaydiganimiz ham bor, ichida bir xil narsalar. Bilmaydiganingiz o'sha tilda gapiradi, ingliz tilida, fransuz tilida. Ingliz tilida bilmaydiganingiz nima bor bu yerda? Endi buni shafran deb keladi, o'shini bilmaymiz-da, uni bizaga zarchova deydi mana. Ha, zarchova ular shafran deydi. Shafran deydi. Xo'p, mana chuchugi bo'lsa kerak-a? Bu pomidor bu. Bu achchiq. Bargaliski, bunisi achchiq. Ha, bunisi achchiqmi? O'zingiz ham yeb turasiz, undan ham achchiq. Ha, ye, aka, sen yutqizdingiz. Ha, yo'g'i. Zo'r ketayotdingiz. Bor yo'q 41 soniyaga yetib boraveringiz. Yutqizdingiz. Nargiza. Nargizaxon. Boshladik. Ishlaysizmi bu yerda? Ishlayman. Qayerda? Do'konda sotuvchi. Do'kon sotuvchi. Bu bozorga bozor qilib tushdingiz. Albatta. Yo'q, shu yerdagi do'konda ishlaysizmi siz? Yo'q, bu yerda emas, boshqa joyda. Salomat bo'ling, sog' bo'ling, rahmat. Yutqizdingiz. Ismim Ulug'bek, yoshim 14 yoshda. Ulug'bek, boshladik. Nechi sinfga o'tdingiz? 7 sinfga o'tdim. Nechi baholar bilan? 5 to'g'ri bilan. Ja, 5 to'g'ri emas. O'g'il bola 5 to'g'riga o'qimaydi, 3 ham bo'lsa. Bitta 3 bo'lib qoladi. Ikkichi? Yo'q, yo'q. Yutqizdingiz. Va yutqizdingiz. Assalomu alaykum. Ismim Shohjahon. Shohjahon. Toshkent shahrida yashayman. Shohjahon, boshladik. Nechi sinfda o'qiysiz? 9-chi sinfda o'qiyman. 9 bitirdim. O'tdingizmi? 10-ga o'tdim, 9 bitirdim. 9 bitirsiz, 10 ga o'tdingiz. Kelajakda kim bo'lmoqchisiz? Kelajakda ekonomist bo'lmoqchiman. Matematikaga qiziqasizmi? Qiziqaman. Uyda hisob-kitoblar, hisoblamalar. Kalkulyatorda bo'lsa kerak, o'shancha qiziqasiz. Yo, o'zim hisob. Ey, baribir gapiramiz, er gap yo, rahmat. Yutqizdingiz. Zattorov Abdurahmon. Abdurahmon, boshladik. Ishlaysizmi, o'qiysizmi? Ishlayman. Qayerda? Unda. Gulda? Un. Un sotasiz. O'pdim uni. Yutqizdingiz. Yutqizdingiz. Dildoraman. Dildoraxon opa, boshladik. Dildora opa, siz necha yildan beri savdo sohasidasiz? 5 yildan beri. Undan oldin nima ish qilgansiz? Oldinmi, kasallarga qaraganman insultdan keyin. Shifokor sifatidami? Yo'q, hamshira sifatida. Yo'q deb bordim. Yutqizdingiz. 10 daqiqa vaqt. Shunaqangi tez o'tdiki, ha, yo'q deyishga ulgurmay qoldingiz. Nasib etsa bir haftadan so'ng aynan mana shu kanalda, ya'ni Zo'r TV telekanalida ha yo'q televizion o'yinida ko'rishamiz.